Mani otim Shahlo. Go'zallarim, shunaqa shirin bo'lib yuringlar. Olinglar. Mani ismim Nodiraxon, sizlarga носки olib keldim. Mani ismim Saodat, hammanglarga suvenir olib keldim. Chochi bu. Mana mana. Bilmayman hammaga. Mani otim Ra'no. Ra'no bo'lganim uchun sochlaringlarni chiroyli qilib rezinkalarga turmalab yurasizlar. Ruchka bilan rezinka oldim. Mani ismim Gulnora, men sizlarga golf olib keldim. Gam olib keldim. Tanlab olinglar. Olib olinglar. Ichida gumon bor. Mana yana kimga? Yana sizlarga men gilos olib keldim. Mani ismim Nilufar, man sizlarga Nutella olib keldim. Ismim Surayyo, o'shanga hammanglarga sovun bilan Hammaga bitta bittadan. Hammaga talashmanglar, yetadi hammaga. Mana shu chiroyli. Mani ismim Gulnoz. Men sizlarga gilos olib keldim. Dilagu. Gilos. Gilos bu. Mani ismim Marg'uba, sizlarga mandarin olib keldim. Va machalkalar olib keldim. Texnik sabablarga ko'ra mani ovozim tushmay qolibdi, o'shaning uchun mani ismim Nargiza. Man qishni sovuqqina kunida носки larni issiqqina kiyib, issiqqina novat choylarni ichinglar deb, novat qo'shib choy beraman, kelsangiz deb novat olib keldim.